Diqqat, shoshilinch xabar. Bugun dahshatli fojia yuz berdi. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchi. Kanalimizga xush kelibsiz. Bugun 5-yanvar kuni soat 13:52 da M39 Almaty Toshkent Termiz xalqaro avtomobil yo'lining Jizzax viloyati Do'stlik tumani hududidan o'tuvchi 942-kilometrda Nexia avtomobili yonib ketdi. Bu haqda Favqulodda vaziyatlar vazirligi xabar bermoqda. Yong'in joyiga tuman favqulodda vaziyatlar boshqarmasi qutqaruvchilar bo'linmasi, shuningdek Sirdaryo viloyati Sardoba tumani favqulodda vaziyatlar bo'limi 8-sonli yong'in qutqaruv qismidan ham bitta bo'linma yetib kelgan. Ko'rilgan tezkor chora-tadbirlar natijasida yong'in to'liq bartaraf etilgan. Jabrlanganlar yo'q. Aniqlanishicha, Toshkent Termiz yo'nalishida harakatlanib ketayotgan Nexia'ning shu yo'nalishdagi yuk avtomobili bilan to'qnashuvi oqibatida beton to'siqqa borib urilgan va yong'in kelib chiqqan. Hodisa oqibatida hech kim jabrlanmagan. Ko'rilgan moddiy zarar miqdori aniqlanmoqda, deyiladi xabarda.